O'zingni qo'lga ol. Hamma ham charchaydi, lekin hamma o'zini qo'lga olib, ayolli ishlarini, uy ishlarini joy joyiga qo'yib qo'yadi. Na uyga, na bolaga qaraysan, jonga tegding вообще. Yo'q, hamma bir xil charchamaydi. Ba'zi ayollarda organizm shu darajada zo'riqadiki, uni tanasi vahima, тревога, yig'loqlik, jahldorlik va qo'rquvlar bilan reaksiya qiladi. Bu erkalik emas, bu o'zimni qo'lga ololmayapman emas, bu ayolingizga yordam kerakligini bildiradigan signal bo'lishi mumkin. Agar sizni ham yaqinlaringiz tushunmayotgan bo'lsa, siz yolg'iz emassiz. Sizda nevroz kuzatilyapti va bu holatni psixolog, kardiolog, terapevt, nevropatolog va boshqa vrachlar emas, aynan vrach psixoterapevt davolay oladi. Agar go'zal hayot kechirishni va nihoyat yashashni xohlasangiz, izohda "kurs" so'zini yozib qoldiring. Man, Gulhayo Komiliy, 10 yillik tajribaga ega preventiv vrach, psixiatr, psixoterapevt o'z mualliflik onlayn davolash dasturim "Panika yo'q" psixoterapevtik kurs haqida to'liq ma'lumotlarni sizga taqdim qilaman.